3 kun oldin biz vohaga qarab yo'lga chiqqan edik. Hozir birinchi o'rinda Sharof Rajitov Jizzaxdan boshladik, keyin Samarqandga o'tdik. Samarqanddan keyin Cheres Forish orqali Perval bor ekan, Pervaldan Navoiyning Nurota degan joyga keldik. Chiroyli holatdagi skromli fason taroqli darvozamiz bilan katta navisimizni bularga ustanovka qilib berdik. Xo'p, navislarimiz, stoykalari baquvvat holatda, ustida tumbalari bilan jihozlangan, 3x2 profillari bilan chotki holatda, gabaritni katta ko'rinadigan qilib, chiroyli holatda qo'yib berdik. Pastdagi granitga shunaqa qotirilgan, bu joyda shamollik hisobini olgan holatda qildik. Ikki tomondagi stoykamiz chotki baquvvat bo'ldi, orqa tomondan biz betonga tortganmiz. Yuqoridagi elementlarimiz, kelgan har bir detallari o'ziga yarashgan holatda qilingan, skromli variantda bo'ldi. Lazer reskada chizilgan marakant gullari bor. Strapila qismlari 1.5 profildan 8 ga 6 holatda qilingan. Aynan atrofida 12 ga 8 2.1 sergelining profillari ishlatilgan. Darvozani obzorini qilib beradigan bo'lsam, eniga 4.15 bo'lgan, balandligi 3.75, yuqorida qosh qismlari bor, ikkita yoniga qoshlarni qilmadik. Klient talablari bo'yicha hamma ishlarni bitirib berdik. Darvozamiz 2 qavat, polностью qalin 1.8 Rossiyaning listlari, chetidagi profillar 3 stena 12 ga 8, atrofidagi qanotda atrofidagi profillar 2.1 sergeliniki original holatda ishlatilgan. Navis va darvozani rangi mokr asfalt temniy holatda matvi qilib bo'yab berilgan. Bizi profillarimizga kirib ko'rsanglar, bundan ham go'zal ishlarimiz bor. Bu videoni sifatli ish qiladigan ustalarni qidirib yurgan yaqininglarga borib qo'ysanglar bo'ladi. Darvozachi O'zbekiston bo'ylab sifatli, tezkor, ishonchli xizmat ko'rsatamiz.